Bugün 27 yanvar 2023 yıl sağlam turmush klinikamız doktor Jalilovning qabuliga navbatdagi bemorimiz mikrotsefaliya muhitidagi gidrotsefaliya diagnozi bilan bizning klinikamizga tashrif buyurishgan. Bu birinchi qism. Hozirda bugun birinchi marotaba kelishlari. Bu bemorimizda mikrotsefaliya diagnozi bu yerda mikrotsefal abadok, ya'ni mikrotsefal tochini ko'rishingiz mumkin. 0,5 santimetr. To'g'rimi? 0,5 santimetr. Bunaqa diagnozli bolalar 0,5 santimetrlilar 6 oyda yaxshi bo'lib ketishadi. Butunlay ham 1 yilda yaxshi ketadi, 6 oyda yo'qolib ketadi. Qani o'zgarishlarni kuzating. 6 oydan keyin o'zgarishlarni kuzatib, yo'qolganini ko'ramiz. Bu bemorimiz Qirg'izistondan kelishgan. İman, bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilar, shu İmanbek bemorimizni qo'llarini duoga ochib, Allohdan shifo so'rashini tilab qolamiz. İlohim, sog'ayib ketsin. Dai bok vam zdravleniya. Spasibo.